Bu birinchi omil portlashiga gaz balonidan. Ya'ni o'sha miltu bilan otilgan o'q 100 metrda teshib o'tgan. Gaz balon bel bog'lariga e'tibor beramiz. Hali aytganimdek, tegi rezina. Ko'pchilik hech chiqazadi deyshadi mana. Mana shunaqa shlankalar bilan hech qanaqa saloninglarda kit bo'lmaydi. Keyin mashina oldingiz, gaz balon qo'ydirishingiz kerak. Sifatli bo'lishi kerak, xavfsiz bo'lishi kerak. Qayerga murojaat qilamiz? Ko'rib turganingizdek, biz Stack showroomidan. Stack showroomiga kelganingizda ko'zingizlar gaz balonlarga tushadi. Mana metan gaz balonlari, bu yerda ko'rishimiz mumkin, propan gaz balonlari. Bu zapaskani o'rniga tushirgan gaz balonlar. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, dahshatlari mana. Stack Tamasetto Digitronic Ecosta Lavato. Stack bu ko'pchilik biladi, bu Polsha brendi, O'zbekiston brendiga uje aynalib ulgurdi, chunki 12 ta viloyatda 45 ta ularning filialligisi bor. Hamma narsasi Polshadan keladi, faqat bitta gaz balon Navoiy Koreya Samsung ishlab chiqarilgan. O'zbekiston sharoitida eng sifatlisi hamma biladi, bu Stack Service Stack hamma biladi. Misol mashinalarni olib keldingiz, bitta misol uchun Sredni Gentra mashinasi bo'ladigan bo'lsa, nech puldan nech pulgacha qo'yib bera olamiz, o'ke? Hop, Gentraga 7.5 milliondan 9.5 milliongacha bor, har xil kompleksiyada. O'shanda 100% kafolati bilan 2 yil, 2 yilga 40 ming kilometr kafolat beramiz, hamma narsa sifatli va xavfsiz bo'ladi. Mana hamma narsasi, mana bitta reduktorlari, bitta farsunkalari ko'rishimiz mumkin. Manzil tushuntiraman, qaranglar, to'g'rida ko'rganimiz most, Sergelini mosti, mashina bozor tarafdan bu yoqqa qarab kelyapmiz, bu yoq tarafga Yuzhniy vokzalga qarab ketyapmiz. Mana ko'rishingiz mumkin, Stack bu yerda showroomligi. Taksi sentingning ish jarayoni bilan birgalikda tanishamiz. Qani ketdik. Gaz balonlarini bu yerda test qilishgan, mana 100 metrda otilgan o'sha miltu bilan otilgan o'q 100 metrda teshib o'tgan. Uzoqroqdan 200-300 metrdan bu yerda teshilmagan. Mana ko'rishingiz mumkin. Testdan o'tgan i bularni qalinligiga e'tibor beramiz. Mana buni qaranglar. Gaz balon qo'yilishda eng kerakli narsa bu pastavka hisoblanar ekan. Hozir o'zim ham ko'rdim, mana qaranglar qanaqa narsa bo'lgan. Bu birinchi omil portlashiga gaz balonlar. Bu yedirilar ekan, mashinadan keyin portlar ekan gaz balon. Gaz balonlar har 3 yilda как Texas Motor deymizmi, oddiy jaydarcha qilib tushuntirganda olib kelinar ekan, qayta sinovdan o'tkazilar ekan. Gaz balon qo'yishda podstavkalarni farqini ko'ringlar, mana. Podstavkalarni farqi. Bu yoqda Stackda именно mana rezinalar bilan qo'yiladi, lekin mana bu bel bog'iga e'tibor beramiz, qanaqa качественный. Ko'p joylarda mana ko'rishimiz mumkin qanaqa bel bog' qo'yilyapti. Eng qiziq bu bel bog' shuna o'zi qo'yiladi, a bularda tagida rezina bilan qo'yilar ekan. Xuddi mana bunaqa rezinalar ikki qavat qo'yib, gaz balon o'raladi. Mana e'tibor berishimiz mumkin, oddiy pastavkalarning ichini ham ko'rishimiz mumkin, qanaqa svarka qilingan. Mana farq nima uchun qimmat, nima uchun arzon. Qanaqa ugolnik ishlatiladi pastavka. Ko'rishimiz mumkin, 50 talik ugolnik ishlatiladi, mana. Sifatiga e'tibor beramiz. Gaz balonni pastavkasini oyoqlari turli listdan ishlatilar ekan. Bu mashi stanokda tayyorlanadi. Kesiladi, to'g'rimi? Bukulishi naryodagi stanokda bukilar ekan. Mana pastavkani bukulishini ko'ramiz. U 80 tonnali press apparatimiz mana. To'rli listni mana shunaqa bukib beradi. To'g'rimi? Stack servisida mana gaz balonlarni qo'yilgan, taqilganini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda bel bog'lar 4 ta turibdi, e'tibor berishingiz mumkin. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, bel bog' 2 ta, yomonlash emas. Bu yerda konkretni farq ko'rinmoqda. Bu yerda narx nima uchun qimmat deydi ko'pchilik mana. Farq nimada? Bitta bel bog'ini o'zida farq ketyapti. Gaz balonni o'zida ham farq bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Qaysi biri yoqdi? Misol uchun men o'zimga bu juda ham yoqdi. Pastavkalarga e'tibor beramiz. Mana narxiga 100% mashina narsalarini o'zi ham qisman bo'lsa ham ta'sir qiladi. Propan gaz balon qo'yishotgan ekan mana. Zapaskani o'rniga tushirganda, to'g'rimi? Shaharda yuradigan okalarimizga eng zo'r gaz balon propan gaz baloni hisoblanadi. Buni ko'pchilik biladi. Buni ichida polni klapanlari, multi klapanlari italyanski hisoblanar ekan. Buni shlankalarini ko'rishimiz mumkin. Ko'pchilik hech chiqazadi deyshadi mana. Mana shunaqa shlankalar bilan hech qanaqa saloninglarda kit bo'lmaydi. Kobalt mashinasiga qo'yilgan gaz balonga e'tibor beramiz. Zapaskani bemalol olasizlar. Mana ko'rishingizlar, maksimal ichkariga joylashtirilgan gaz balon. Bel bog'lariga e'tibor beramiz. Hali aytganimdek, tegi rezina ikkita tarafi ham. Ko'pchilik qo'ymaydigan tarafi mana tegida ham rezina bor. Podstavka eng muhim narsa deganim mana shu. Joyi ekonom bo'lgan. Qaranglar, qancha joy qolgan. Bitta qo'yib bemalol solasizlar-da.
Bu da birinci navbatda sifat, ikinci navbatda maşinanın qirilib chizilmasligi uchun maşinanın xavfsizligi. Mana bitta maşina emas, hamma maşinada nakitkalar bor. Mana gap bo'lishi mumkin emas. Sifat 100% zo'r. Bu da faqat yengil maşinalar emas, ko'rib turishingiz mumkin. Malibu ham bor, Isuzu maşinalari ham bor, bu da ko'rishingiz mumkin. Katta-katta maşinalar, Inamarkalar ham kerak ekan. Inamarkalar qanaqa? Land Cruiser dedingizmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Eng qizig'i maşina 4 soatdan 5 soatgacha tayyor bo'lar ekan. Mashinaning holatiga qarab, mashinaning katta kichikligiga qarab. Tepada o'zigina joylagisi bor ekan. Mana ko'rishingiz mumkin. Mijozlarimiz uchun sharoitlar yaratilgan. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Wi-Fi deysizlarmi, kofe deysizlarmi, suv deysizlarmi, yegulik deysizlarmi, hamma narsa bor. Mashinangiz mana bemalol nazoratingiz ostida turadi.